umuman boshqacha video qilamiz. Sabab shu kungacha faqat kompyuterlarga texnikalarni obzor qilgan bo'lsak, bugun telefon uchun texnikani obzor qilamiz. Ya'ni anaqangi chiroyli AirPodsga juda ham o'xshash, lekin ancha sifatli va eng yaxshi jihati juda ham arzon. Pasti tekin hisoblangan naushnik haqida yaqindan tanishamiz. Ya'ni Lenovo Leku modeli GW312 Wireless Airbuds deb yozib qo'yibdi. Ko'pchiligimizda iPhone telefonlar bor yoki Samsung telefonlar bor, lekin unga original naushnik xarid qilamiz desa, narxi $100 yoki $200 deb ko'rishimiz mumkin. Lekin 60-70 mingga ham kopiya naushniklarni ko'ryapmiz yoki 100 mingga, 200 mingga kopiya naushniklarni olamiz. 1-2 oydan keyin uni buzilib qoladi yoki ovozni eshitsangiz juda ham sifatsiz. Mana bu qo'limdagi naushnik narxini eshitsangiz kulvarsayla gerek. Ushbu naushnikimizning narxi bor yo'g'i $5 va pastda qoldirayotgan o'sha Telegram kanal orqali bemalol xarid qilsanglar bo'ladi. YouTube'dan keling deb aytib qo'yish esdan chiqmasin. Keling, hozir ushbu naushnikimizni unboxing qilib ochib olamiz va qadoq tarkibidan nimalar chiqishi va ushbu telefonimizni ulab haqiqatdan ishlatib ko'ramiz. Lekin bu naushnikdan to'g'risini aytaman, 4ta xarid qilgandim va 4ta odamga berildi. Bittasi o'zimda qoldi. Qolgan 3ta odam ham juda ham mamnun. Ayniqsa bitta odam juda ham ko'plab ishlatyapti. Zaryadkasi kamida shu 4-5 soatga yetar ekan. $5 naushnik uchun chiroyli anaqangi korobka hamcha zo'r. Kichkinagina Type-C kabel chiqyapti, ya'ni zaryadga qilishimiz uchun. Mana bizani o'sha naushnik chamiz desa bo'ladi. Lenovo Leku. Juda ham qo'lga ixcham va ana sizlar ko'rgan 100-200 ml naushnikiga qaraganda anchayin sifatliroq deb o'ylayman. Mana chetlari, dizayn ularni. Nima deydi ana kopiyani shunday o'xshaysizlar bilinib turadi. Har holda bu Lenovo kompaniyasining ishlab chiqarilgan mahsuloti. Xo'p, hisoblanadi va sifati menimcha yomon emas. Mana quloqda qanaqa joylashishi xuddi ana AirPodslarni brendiga o'xshaydi dizayni. O'tgancha o'zini yonida sensorlari bor. Yo'riqnomani o'qib chiqsanglar, chap bosganda, o'ng bosganda nimalar bo'lishini bilib olsanglar bo'ladi. Balaniga qo'yib ko'ramiz qani. Xo'p, eshitadigan bo'lsak, ko'r ovoz yomon emas, ozgina bas ham bor. Ya'ni dishovka naushniklarni eshitsanglar bilasizlar, basi deyarli bo'lmaydi. Bu naushnikimizda basi bor va quloqni men shaxsan o'zim vakuumsiz naushnik ishlatmasdim. Lekin nimagadir quloqda yaxshi turibdi. Chap tarafini bitta bossanglar play, bitta bossanglar pauza ekan. Xo'p, naushnikimiz zaryadkasi 4-5 soatga yetadi. Telefondan uzoqligi 10 metrgacha bo'lgan masofada ishlaydi. Hamdaqangi chiroyli ko'rinishiga ega va Type-C orqali zaryadga qilsanglar bo'ladi. Muhimi juda ham chiroyli dizayn va ixcham idishdagi ana o'zini korpuschasiga ega, mana ko'ringlar. Oq naushnik yoqtiradigan bo'lsanglar va hamdaqangi $5ga bor yo'g'i $5ga original va o'rtacha sifatdagi naushnik olmoqchi bo'lsanglar, menimcha bu juda ham zo'r deb ayta olaman. Shaxsan o'zim uchun ishlatishga ham bu narsa eshitganda oluvdim kompyuterdan bo'sh vaqtda. Telefonim ba'zi ijtimoiy tarmoq bu narsa ko'rib titkilab turasizlar, xuddi shunaqa holat uchun. Menimcha juda ham yaxshi deb o'ylayman puliga nisbatan. Marhamat, ushbu naushnikingiz yoqqan bo'lsa, o'sha pastdagi do'kon orqali xarid qilsanglar bo'ladi. Men reklama qilayotganimni noto'g'ri tushunmanglar. Shaxsan o'zimga oldim, yaxshi narsa ekan. Yaxshi narsa va sifatli bo'lgani uchun aynan sizlarga ham ushbu narsani tavsiya qilaman. Ya'ni shu paytgacha men qanaqadir sifatsiz narsalar yoki sifatsiz bo'lgan mahsulotlarni bu kimga reklama qilmaganman. Chunki o'zingga nimani ravo ko'rsang, boshqa insonga ham shuni ravo ko'rgan deyishgan. Shu narsaga ham o'zim amal qilishga harakat qilaman. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Charchamanglar, sog' bo'linglar. Sizlar bilan keyingi video tahlillarimizda ko'rishguncha. Professional montajyor bo'laman deganlar uchun maxsus taklif. Premiere Pro Zoro 2U2 8ta modul. Effektlardan tortib, toki uni eksport qilishga qadar 131 bitta video va undan tashqari bepul After Effects kursi, 25 ta video, 27 ta proyekt, 15 mingdan ortiq audio va video materiallar, o'zbek tilidagi to'liq va mukammal video darslik. Montaj haqida yana ham jiddiy gaplashamiz.